ana töyden keyin shomgacha kiyov bolamlar borib qatdadir o'tirasizlar. O'sha o'tirgan joylaringizdagi holatlaringizni, qiliqlaringizni, ishlaringizni, gaplaringizni bitta mulohaza qilib ko'ringlar. Va bittadan qiziqishga rosa hali qaynagan paytlarda deb bekitib videoga olib, hammalar o'tirganlardan keyin bitta deb basharamizni qaranglar bolalar, bu mana video yozib oldim men. Bu qiliqimizni qaranglar endi deb ko'rsatish kerak. Chunki qiyomatda ko'rsatiladi. Qiyomatda ko'rsatilib, pazorimiz chiqib, sharmandamiz chiqishdan oldin bugun biz bitta-bitta qilib o'zimizni o'g'nab, o'sha taqvo degani o'zingni o'g'na degan. O'zimizni o'zimiz, masalan, mana siz o'zingizga sog'lig'ingiz kerak, o'zingizga ehtiyot qilyapsiz. Siz o'zingizga pul kerak, pul topyapsiz. Endi shuni singari biz uchun bu dunyo, bu dunyoda yaxshi inson bo'lish, rohatda, farog'atda, qiyomatda azobga bormaslik, jannatga kirish sizga kerakmi? Kerak.